18 aprel kuni Amudaryo tumanining Dorman ovulidagi Pirnazarov To'raboy fermer xo'jaligi dalasida g'o'za qator oralarga ishlov berish hamda g'o'za tarbiyasidagi boshqa agrotexnik tadbirlar bo'yicha ko'rgazmali seminar o'tkazildi. Seminarda Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi Farhod Ermanov, Jo'qorg'i Kengash qo'mitasi mas'ul xodimi Anvar Jumanazarov, tuman hokimi Sobir Xo'jametov, qishloq xo'jaligi sohasi mas'ullari va fermerlar ishtirok etishdi. Ishtirokchilar dastlab fermer xo'jalik dalasida g'o'za qator oralarga dastlabki ishlov berish jarayoni bilan yaqindan tanishdilar. Qayd etilgandek, g'o'za qator oralarga ishlov berish jarayoni tuproqning mexanik va biologik xususiyatlarini yaxshilaydi. Tuproqning mushatilishi tuproqda mikroorganizmlarning faoliyatini yaxshilaydi. Bu esa tuproqning oziq moddalaridan boyishiga yordam beradi. Amudaryo tumanida 13.9 gektarga biz paxta g'o'zani ekamiz. Mana shuna hozir deyarli 60% ekib bo'ldik. Mana shu 25 aprelga biz 100% ekamiz. Yana qo'shimcha fermerlarimiz ham mana shu o'zining dalalarida 5-10% qo'shimcha ham ekib, mana shu 25-26larga yakuniy hamma hisobqamizni qilib ekib bo'lamiz. Mana shu bizning eng katta yutug'imiz mana shu paxta dalalarimizga, kontrollarimizga 300 kilodan tag ammopoz berib ekkanligimiz va yana birinchi kultivatsiyani o't bilan berishimiz, ularning hammasi o'zining yaxshi natijasini berib, prezidentimiz aytganlardek, mana shu paxtamizdan kamida 45-50 sentr olishimiz mo'ljallab turibmiz. Yana eng katta bizni qiladigan ishimiz hozir dalalarimiz chetlarini ekish, mana shu dalalar chetlariga mana hozir mana shu Pirnazarov To'ra fermer xo'jaligida ham qovoq, bodring, shunga o'xshagan dala chetlarini ekib, bulardan ham yaxshi mo'l hosil olishni biz mo'ljallab turibmiz. Mana shu yerda yana biz eng asosiy qilayotgan va qilgan ishlarimiz mana shu tez sifatli ekib bo'lganimizdan keyin birinchi navbatda mana shu kultivatsiyani boshlab oradi tadbirlarni o'tkazishimiz kerak. Mana bugun shu bo'yicha ham mana shu Pirnazarov To'ra fermer xo'jaligida seminar bo'lib turibdi. Mana seminarda Nukusdan tuman rahbarlari kelib, o'zining yaxshi ularning maslahatlarini berib bizga olib keldilar. Mana shu birinchi o'g'itni hozir shunday masala qo'yildi. Birinchi o'g'itni kultivatsiyadan berib, 2-3 mayga qilishimiz kerak. 10-15 may holatiga biz chuqur kultivatsiyani qilib, mana shu 1-iyun holatiga 2-o'g'itni ham bersak, 1-iyun holatiga 2-o'g'itni berib yakunlaydigan bo'lsak, biz oldimizda qo'ygan maqsadga yetishgan bo'lamiz, ya'ni shu 45-50 sentnerga hosil olishga o'zining zaminini qo'ygan bo'lamiz. Va bunga bizning tumanimizning 350 ta fermerlar ham tayin buyurdi. Hamma barcha bizda qishloq xo'jalik texnikalari, fermerlarimiz salohiyati, bilimi bunga yetishadi. Faqat bizga mana shu fermerlarimizga mana shu davlatimiz tomonidan, bank tomonidan льготный kreditimiz, mana shu imtiyozli umuman shu kreditlar vaqtida berilib, yog'imiz, yog' moliyalash materiallariga va o'g'itlarni yetkazib turilsa, biz ishlarimizni qilib, barcha niyatlarimizga yetib boramiz. Seminarda so'zga chiqqanlar tomonidan ta'kidlanganidek, g'o'za tarbiyasida qator oralarga ishlov berish va kultivatsiya yaganalash jarayonlari o'ta muhim tadbirlar sirasiga kiradi. Qator oralarga dastlabki ishlov berish, ya'ni g'o'za qatorlar orasini haydash yoki yumshatish tuproqning havo va suv o'tkazish xususiyatlarini yaxshilaydi. Bu esa o'simlik ildizlarining nafas olishini va oziqlanishini yaxshilaydi. Kultivatsiya g'o'za qatorlar atrofidagi begona o'tlarni yo'qotish orqali g'o'zaga ko'proq yorug'lik va oziq moddalar yetib borishiga ham yordam beradi. Yaganalash esa g'o'zaning har bir metrga to'g'ri keladigan nihollari sonini optimallashtirish orqali g'o'za o'simliklarining bir-biriga teng sharoitda o'sishini ta'minlaydi. Bu ishlovlarning barchasi g'o'za dalalarining umumiy holatini yaxshilashga va hosildorlikni oshirishga xizmat qiladi. Aytish joizki, joriy yilda Amudaryo tumani bo'yicha jami 13.900 gektar maydonga chigit ekilgan. Ayni kunlarda chigitlar nish urib, unib chiqmoqda va dalalardan tekis nihol olinmoqda. Seminarda so'zga chiqqan mas'ullar va mutaxassislar g'o'za qator oralarga dastlabki ishlov berish paxta yetishtirishning muhim bosqichlaridan biri hisoblanishini alohida qayd etishdi. Bu jarayon o'simliklarning to'g'ri va sog'lom o'sishi uchun zarur bo'lgan sharoitlarni yaratishga yordam beradi. Shuningdek, bu ishlov begona o'tlarning o'sishini cheklaydi va tuproqning qatqaloq qavatini yo'qotishga yordam beradi. Natijada o'simliklar o'sishi va rivojlanishi uchun qulay muhit vujudga keladi. Ushbu jarayonda tuproqning fizik va biologik xususiyatlari yaxshilanadi. Bu esa o'simliklarning suv va oziq moddalardan samarali foydalanishiga imkon beradi. Ishlov berish jarayonidan keyin tuproqning yuqori qavati yumshab, o'simlik ildizlarining kengayishi va chuqurroqqa o'sishiga imkon yaratiladi. G'o'za qator oralarga ishlov berish o'simliklarning kasalliklarga chalinish xavfini ham kamaytiradi va ildiz chirish kasalliklarining oldini olishda muhim omil sanaladi. Mas'ullar ushbu agrotexnik jarayonni sifatli amalga oshirish orqali
suvdan samarali foydalanishga ham zamin yaratish lozimligini alohida qayd etdilar. Zero tuproqning yumshatilishi suvning teng tarqalishini ta'minlaydi, bu esa suvning bekorga sarflanishining oldini oladi. Bundan tashqari tuproqning yumshatilishi suvning bug'lanib ketishini kamaytiradi. Bu esa suv resurslarini tejashga yordam beradi. Seminarda qishloq xo'jaligi sohasi mutaxassislari ayni kunlarda g'o'za tarbiyasida dolzarb hisoblanadigan agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida va sifatli amalga oshirish bo'yicha tavsiyalar berib, ishtirokchilarning savollariga batafsil javoblar qaytardi. Bizim fermer xo'jaligimiz bu yilgi 2024 paxta o'nimi uchun 40 gektarga paxta ektik. Bu yilgi ob-havo dehqon uchun bir qulaylik keldi. Ya yerlarimiz ya tapdan chiqmadi, bir egisni yaxshi sifatli qilib ektik. Buni dehqonning bir quvonatini yekken shigit o'nim tuxumi bir kiyininga yersa deydi va kiyininga yerga deydi biri 1000 bo'lsin deydi. So'ng mana yektik, Xudoyga shukr. Ob-havoda yaxshi isidi, bir tez kunda 4-5 kunning ichida mana paxtamiz qatar bo'lib, mana bugungi kultivatsiya jumislarini respublikada rayonda birinchilardan bo'lib, birinchi bo'lib pastlayotirmiz. Surimga 300 gla ammofos, 200 gla selitra surimga berib yetdik paxtani. Endi mana tez birinchi kultivatsiyani to'g'insiz foyda olishimiz kerak, to'g'insiz. So'zsin to'g'inda mana birlama deymiz, birlamasini olib, qandan keyin to'g'inni so'sin beramiz. Paxta eng suvga chidamli dehqonchilikning ichida eng chidamli paxta va paxta. Issiqqa chidaydi tug'un, suvsizlikqa chidaydi tug'un. Uning uchun yaxshilab kultivator o'rib, mayin toproq berib qo'ysak, suvsizlikqa chidaydi. Shuning uchun endigi istaytin jumisimiz to'lqa texnika bilan kultivatsiya, rexliniya, i suspenziya. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining tegishli buyrug'iga asosan tasdiqlangan reja bo'yicha ayni kunlarda mamlakatimiz bo'ylab vazirlik tasarrufidagi ashula va raqs ansamblining konsert dasturlari o'tkazilmoqda. 18 aprel kuni Amudaryo tumanidagi bolalar va o'smirlar sport maktabiga qarashli sport maydonida ham ana shunday xayriya konserti bo'lib o'tdi. Konsert dasturida asosan ichki ishlar organlari xodimlari, tizim faxriylari, shuningdek xizmat vazifasini bajarish vaqtida halok bo'lgan yoki nogiron bo'lib qolgan xodimlarning oila a'zolari, keng jamoatchilik vakillari ishtirok etishdi. Tadbirda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi madaniyat saroyi rahbari podpolkovnik Uchqun Tillayev, ansambl a'zolari xalqimiz sevgan so'z ustalari O'tkir Muhammadxo'jayev, Zokir Ochildiyev, xushovoz xonandalar Firuza Jumaniyoz va Ulug'bek Xoliqov, Suhrobbek Hamdamov va Nurali Shukrullayevlar ishtirok etib, o'zlarining chiqishlari bilan tomoshabinlar kayfiyatini ko'tarib, zavq-shavq ulashdi. Ushbu xayriya konsert dasturini tashkillashtirishdan asosiy maqsad vatanimiz tinchligini va osoyishtaligini ta'minlash yo'lida o'zlarining shirin jonlaridan, oromidan kechib, xizmat vazifalarini bajarish chog'ida vafot etgan ichki ishlar organlari xodimlarining oila a'zolarini qo'llab-quvvatlash, ularga mehr ulashish, moddiy va ma'naviy yordam ko'rsatishdan iboratdir. Shuni ham aytish joizki, madaniyat va san'at yoshlarini vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda muhim rol o'ynaydi. Kelajagimiz egalarini vatanga sadoqat ruhida kamolga yetkazishda, shuningdek, ular ongiga milliy qadriyatlar va an'analarga hurmat hissini singdirishda ham san'atning o'rni alohida. Shu maqsadda tashkil qilingan Ichki ishlar vazirligi ashula va raqs ansambli ham ko'p yillardan buyon faoliyat yuritib, har yili mamlakatimizning turli hududlariga gastrol safarlarini tashkil etib keladi. Olis va chekka hududlarda o'tkazilayotgan konsert dasturlarida ham minglab yurtdoshlarimiz ishtirok etib, ansambl a'zolarining vatanparvarlik ruhi yo'g'rilgan ijod namunalaridan bahramand bo'lmoqda. Ayniqsa badiiy so'z ustalarining chiqishlari konsert dasturi ishtirokchilarining olqishlariga sazovor bo'lmoqda.
Bu kabi xayriya konsertlari jamiyatimizda ma'naviy qadriyatlarni yanada mustahkamlash va vatanparvarlik tuyg'ularini kuchaytirishda muhim rol o'ynaydi. Hamda san'at va madaniyatni yanada ommalashtirish, ijtimoiy mas'uliyat va yurt taqdiriga daxldorlik tuyg'ularini targ'ib qilish orqali jamiyatimizning turli qatlamlari o'rtasida o'zaro do'stlik va birodarlik rishtalarini yanada mustahkamlashga xizmat qiladi. Konsert yakunida xizmat vazifasini bajarish vaqtida halok bo'lgan va nogiron bo'lib qolgan xodimlarning oila a'zolariga esdalik sovg'alari topshirildi va ularning qahramonliklari xotirlanib, yuksak e'tirof etildi. Konsert dasturi ko'tarinki ruhda o'tdi va tomoshabinlarning olqish hamda e'tiroflarga sazovor bo'ldi. Tadbir davomida san'atkorlar va xonandalar tomonidan taqdim etilgan musiqiy chiqishlar, ijro qilingan kuy va qo'shiqlar xalqimizning birdamligi va ma'naviyatini yanada yuksaltirishga xizmat qilgani bilan nihoyatda ahamiyatli bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi qoshidagi Ashula va raqs ansamblining xayriya konsertlari mamlakatimiz bo'ylab boshqa shahar va qishloqlarda ham davom etadi.